Yoz, jazirama, dim, quruq havo, harorat keskin ko'tarilib bormoqda. Hatto tunlari ham uxlab bo'lmaydi. Har bir xonaga konditsioner o'rnatish juda qimmatga tushadi. Nima qilish mumkin? Sizga ixcham va ko'chma uchtasi bittada Oasis havo sovutgichini taqdim etamiz. U bir necha daqiqada uyingiz, ofisingiz yoki dala hovlingiz havosini sovutadi, namlaydi va tozalaydi. Tezroq qo'ng'iroq qiling va uchtasi bittada Oasis havo sovutgichiga chegirma bilan buyurtma bering. Mahsulot soni juda cheklangan. Jaziramada olov yonida oshxonada turib ovqat pishirishi bir tasavvur qiling. Odatda Oasis mehmon kutadigan xonamizda turadi. Lekin ovqat pishirayotgan paytda jazremadi oshxonaga olib o'taman. Men ertalab ofisimizga kelib, xonamiz quyosh tarafga qarab turganligi uchun Oasisni yoqib qo'yaman. Ertalabdan kechgacha xonamiz salqin bo'lib turadi. Faqat suv uchun maxsus bo'limini sovuq suv bilan to'ldirishingiz va uni sovutgichga qo'yishingizni o'zi kifoya. Eng jazirama kunlarda esa suv ichiga muz uchun maxsus idishlarni qo'ying. Ular to'plamga kiritilgan. Sovutishga tayyor. Oasis uchta havo yuborish tezligiga ega. Tanlang: yengil shabadadan kuchli havo oqimigacha. E'tibor bering, qanday yaxshi sovuq shamol uryapti. Bitta to'ldirilgan suv idishi 10 soatgacha ishlaydi. Bu esa butun bir kun yoki tun bo'yi yoqimli salqinlikda o'tkazish imkoni. Ortiqcha tashvishlarsiz uyingizda nafaqat yoqimli haroratni olasiz, salqin va namlangan havo sizning uyqungizni yaxshilaydi. Oasis havo sovutgichi faqat 80 vatt ishlatadi. Bu oddiy lampochka bilan bir xil va bu devorga o'rnatiladigan konditsionerdan deyarli 20 barobar kamroq. Qancha tejashingizni tasavvur qiling. Tezroq qo'ng'iroq qiling va uchtasi bittada Oasis havo sovutgichiga buyurtma bering. Mahsulot soni juda cheklangan. Tugab qolmagunicha buyurtma qilishga shoshiling.